Assalomu alaykum, hurmatli Ohangaron tuman fuqarolari va iste'molchilari. Men Primov Zafar Ismanovich, Ohangaron tuman gaz bo'limi boshlig'iman. Qisqacha murojaatim quyidagicha barcha fuqarolarimizga. Bugungi kunda qush mavsumiga tayyorgarlikda amalga oshirilgan ishlarimiz bo'yicha qisqacha gapirib o'taman. Bizada tumanimizda Chuvildoq MFI, Alisher MFI, Markaziy Qo'rg'on MFI'lari Obod mahalla, Obod qishloqqa tushgan bo'lib, reja asosida qo'yilgan topshiriqlar bizada 1 km 800 oshig'i bilan bajarilgan ishlarimiz bor va undan tashqari aholiga bugungi kunda 243 ta gaz taqsimlash nuqtalari orqali gaz yetkazib beramiz va undan 30 tasi yuqori bosimli GTL'lar bo'lib, ya'ni gaz taqsimlash nuqtalari bo'lib va ushbular orqali 16528 ta xonadonga tabiiy gaz yetkazib beramiz. Hurmatli fuqarolar, quyidagicha murojaatim bo'lardi. Agar ushbu xonadonlaringizda is gazi yoki bo'lmasa gaz sizib chiqish holatlari sizlar kuzatgan vaqtingizda bugungi kunda Ohangaron tumanimizda avariya dispetcherlik xizmati bor. Mashinalarimiz, texnikalarimiz albatta hammasi yetarli darajada ta'minlangan. Chilangarlarimiz tarafidan xizmat ko'rsatish, ya'ni xizmat ko'rsatish uchun murojaatingiz uchun quyidagicha telefon nomerlarini aytib o'taman. To'g'ridan to'g'ri avariya dispetcherlik xizmatiga bog'lanishingiz uchun 70 kodi bilan 645 2044 raqamiga bemalol telefon qilishingiz va o'zingizni murojaatingizni albatta qoldirishingiz mumkin bo'ladi va undan tashqari hurmatli fuqarolar, o'zimiz telefon raqamimni aytib o'taman va bu telefonga sutkani 24 soat mobaynida bemalol telefon qilib arizalaringiz yoki bo'lmasam qandaydir bir shikoyatlaringiz, gaz bosimi yoki bo'lmasam qandaydir bir muammolar, masalalar bo'yicha murojaat qilishingiz bo'ladi. 98 kodi bilan 335-08 telefon raqamlariga murojaat qilishingizni so'rab qolaman. Xudo xolisa, mana bu yil qish mavsumiga mukammal o'sha tayyorgarlik ishlarini qilganmiz. Tabiiy gazni barqaror yetkazib berishda ertaga kech tumanimizda ishchi guruhi tuzilgan, navbatchilik ishi qismlari bor, qo'shimcha navbatchilik guruhlari bor. Mana shu quyidagicha aytib o'tilgan telefon raqamlariga bemalol telefon qilib o'z murojaatlaringizni qoldirishingiz mumkin bo'ladi. Rahmat e'tiboringiz uchun.